Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda Afg'on urushi, uning boshlanishi va tugashi, sabab va oqibatlari haqida so'z boradi. Afg'oniston bu so'z bugun jahon afkor ommasi uchun notinchlik, jang va jadal so'zlari bilan sinonim tarzda qo'llanadi. Biroq bir paytlar bu yurt ham tinch rivojlanish jarayonida bo'lgan. Odamlar ertalab xotirjam uyg'ongan, notinchlik va urushni xayoliga keltirmasdan yashagan. Ammo o'tgan asrning 70-yillariga kelib vaziyat o'zgardi. O'sha paytda Afg'onistonda Muhammad Zohir shoh podshoh edi. 1973-yilda Zohir shoh Italiyaga rasmiy tashrif bilan ketganidan foydalanib, uning yaqin qarindoshi Afg'oniston bosh vaziri Muhammad Dovud davlat to'ntarishini amalga oshiradi va Afg'onistonda hokimiyatni o'z qo'liga oladi. Zohir shoh esa Italiyada qoladi. Muhammad Dovudning hukmronligi 5 yil davom etadi. 1978-yil 27-aprelda Afg'onistonda yana notinchlik boshlanadi. O'zlarini Afg'oniston xalq demokratik partiyasi a'zolari deb atagan guruh Muhammad Dovudga qarshi isyon boshlaydi. Bu isyon Savr inqilobi nomi bilan tarixga kiradi. Isyonchilar prezident saroyini o'rab olib, Muhammad Dovudga taslim bo'lish talabini qo'yadi. U ko'nmaydi. O'rtada otishma boshlandi. Natijada Muhammad Dovud, uning oila a'zolari bo'lgan 20 ga yaqin kishi, jumladan 5 nafar farzandi va akasi Muhammad Naim halok bo'lishadi. Isyonchilar hokimiyatni egallashadi. Ularga Nurmuhammad Taraki va Hafizulloh Amin boshchilik qilishadi. Muhammad Dovuddan hokimiyatni tortib olgan Afg'oniston xalq demokratik partiyasi Afg'oniston demokratik respublikasi tuzilganini va mamlakat sotsializm yo'lidan ketishini e'lon qiladi. Mamlakat rahbari Muhammad Taraki inqilobiy kengash raisi Hafizulloh Amin bo'ladi. O'shanda Afg'onistonda kechayotgan voqealarni dunyoning bir-biriga qarshi bo'lgan ikki kuchli davlati AQSh va SSR diqqat bilan kuzatayotgan va yangi hukumat bilan yaqin munosabat o'rnatishga urinayotgan edi. Muhammad Taraki SSR bilan, Hafizulloh Amin esa AQSh bilan aloqalar o'rnatish tarafdori edi. Ammo mamlakatda Taraki va Aminning qarashlariga qo'shilmaydigan AQSh va SSR bilan birday oraliq masofa saqlagan holda munosabat o'rnatish tarafdorlari bo'lgan odamlar ham ko'p edi. Ana o'shalar Taraki va Amin boshqarayotgan hukumatga qarshi qurol ko'tarib chiqishadi. Shu tariqa mamlakatda fuqarolar urushi boshlanib ketdi. 1978-yil 8-may kuni Afg'oniston hukumati SSR rahbariyatiga murojaat qilib, zudlik bilan Afg'onistonga partiya, xavfsizlik, harbiy va xo'jalik xodimlaridan iborat maslahatchilar yuborishini so'raydi. Afg'onistonga eng dastlab KGB xodimlari, so'ng boshqa soha vakillari jo'natiladi. Keyinchalik oshkor bo'ldiki, o'shanda SSR hukumati Afg'onistonga oshpaz yoki injener sifatida ham asosan KGB xodimlarini jo'natgan. 1979-yilning bahorida Afg'oniston hukumati SSRdan harbiy yordam so'raydi. Ammo SSR buni rad etadi. Jumladan 1979-yil 19-martda KPSS Markaziy qo'mitasi siyosiy byurosining navbatdan tashqari yig'ilishida SSR rahbari Brejnev shunday degandi: "Kun tartibida Afg'onistonga harbiy yordam berish masalasi turibdi. Afg'on do'stlarimiz bizdan harbiy yordam ko'rsatishimizni so'rashyapti. Biz hozirgi holatda bu mamlakatga harbiylarimizni kirita olmaymiz. Bu hammamizning zararimizga ishlashi mumkin." Ikkinchi tomondan SSR mudofaa vaziri Dmitriy Ustinov buyrug'i bilan Afg'oniston bilan chegara hududlar Turkmaniston va O'zbekistonga harbiy havo desant qo'shinlari joylashtirila boshlangan. 1979-yil sentyabr oyida Afg'oniston hukumati va Afg'oniston xalq demokratik partiyasi ichidagi kelishmovchiliklar tufayli partiya rahbari Nurmuhammad Taraki qamoqqa olinadi va keyinchalik hukumatni qo'lga olgan Hafizulloh Amin tomonidan qatl etiladi. Hafizulloh Amin hukumatni qo'lga olar ekan, SSR rahbariyati bilan do'stona aloqada bo'lishini bildiradi.
1979-yil sentyabr oyidan dekabr oyigacha Amin SSR hukumatidan bir necha bor harbiy yordam so'ragan. Ikkinchi tarafdan u AQSh bilan hamkorlik qilish haqida yashirincha muzokara o'tkaza boshlagan. Bu hol tabiiyki SSR hukumatiga yoqmaydi. Moskva Aminni taxtdan ag'darish va uning o'rniga Afg'oniston hukumati rahbarligiga Babrak Kormalni tayinlash rejasini tuza boshlaydi. 1979-yil dekabr oyida Afg'onistonning Bagrom shahriga KGBning musulmon batalyoni nomini olgan va asosan Markaziy Osiyo respublikalari va Kavkazdan chaqirilgan xodimlardan iborat bo'lgan maxsus bo'linmasi jo'natiladi. 1979 10 dekabr kuni SSR mudofaa vaziri Dmitriy Ustinov Turkiston va Markaziy Osiyo harbiy okruglarini jangovar holatga keltirish haqida buyruq beradi. Nihoyat, 1979-yil 12 dekabrda SSR siyosiy byurosi Afg'onistonga qo'shin kiritish haqida qaror qabul qiladi. 14 dekabrda SSRning Bagromdagi harbiy bazasini 1979-yil iyul oydan beri qo'riqlayotgan 105-chi gvardiya havo desant diviziyasining 111-chi polkiga yordam tariqasida Afg'onistonga 345-chi havo desant polki kiritiladi. 1979-yil 23 dekabr kuni tunda Mudofaa vazirligi Afg'onistonga qo'shin kiritishga tayyorligini ma'lum qiladi. Oradan bir kun o'tib, SSR mudofaa vaziri Dmitriy Ustinov Do'st afg'on xalqiga yordam berish maqsadida mamlakat janubidagi sovet harbiylarining bir qismini qo'shni davlat hududiga kiritishga qaror qilindi deb yozilgan direktivani imzoladi. 1979-yil 25 dekabrda Turkiston harbiy okrugidagi 40 umumqo'shin armiyasi Afg'onistonga kiritish uchun jangovar tayyor holga keltirildi. O'sha kuni tushdan so'ng Afg'onistonga kirish uchun buyruq beriladi va SSR harbiy bo'linmalari quruqlik va havo orqali Afg'oniston hududiga bostirib kiradi. Harakatdagi armiyaga yordam berish uchun 27 dekabr kuni O'zbekiston, Turkmaniston, Tojikistondan umumiy hisobda 32 ming zaxiradagi harbiy xizmatchilar chaqirilib harbiy harakatlarga tayyorlanadi. Aholi vakillaridan va turli tashkilotlardan 9 mingta UAZ avtomobili harbiy harakatlarda foydalanish uchun olib qo'yiladi. 1979-yil 25-27 dekabr kunlarida Afg'onistonga yana ko'plab harbiy bo'linmalar olib kirildi. 1979-yil 16 dekabrda Aminga suiqasd uyushtiriladi. U tirik qoladi. Babrak Kormal zudlik bilan Moskvaga chaqirib olinadi. 20 dekabr kuni musulmon batalyoni Bagromdan Kobulga o'tkazildi. Ushbu batalyon Amin yashayotgan saroyni egallashi shart edi. Amin saroyni egallash uchun Moskvadan KGBning yana 2 maxsus bo'linmasi chaqiriladi. 1979-yil 27 dekabr kuni KGBning maxsus bo'linmalari va harbiylar yordamida Amin saroyi egallanadi va Aminning o'zi o'ldiriladi. O'sha paytda Amin saroyiga KGB maxsus bo'linmasi bostirib kirgani haqida hech qayerda gapirilmagan. Ommaga afg'on xalqi Amin saroyini zabt etib, o'zini o'ldirdi deya ma'lumot berilgan. Pravda gazetasi esa xalq isyon ko'tarib, Aminning saroyiga bostirib kirdi va Amin va uning tarafdorlarini o'ldirdi deb yozib chiqqan. Keyinchalik SSR tarqab ketganidan so'ng, o'shanda Amin saroyiga bostirib kirib, uni va tarafdorlarini o'ldirgan afg'on xalqi afg'onlar kiyimini kiyib olgan KGBning maxsus bo'linmasi xodimlari bo'lgani oshkor bo'ldi. Amin o'ldirilganidan so'ng, Babrak Kormal Bagromdagi SSR harbiy bazasidan chiqib, Kobulga keladi va uni Afg'oniston rahbari deb e'lon qilishadi. U SSR rahbariyatidan Afg'onistonda tinchlik o'rnatish uchun o'z mamlakatiga harbiylarni kiritishni iltimos qiladi. Bunga javoban Sovetlar rahbariyati Afg'onistonga qo'shin kiritish haqida qaror chiqaradi.
Ammo bungacha SSR harbiylarining katta qismi Afg'onistonga kirib bo'lgan edi. Shu tariqa Afg'onistonda urush boshlandi. Afg'onistonga harbiylarni kiritishga o'sha paytda SSR mudofa vaziri bo'lgan Dmitriy Ustinov va KGB rahbari Andropovning hissasi katta bo'lgan. Ular Brejnevni Afg'onistonda bir hovuch dushman bor. 2-3 oyda ularni yengib urushni tugatamiz deya ishontirishgandi. Ularning maqsadi urush oqibatlarini o'ylab tashvishlangan Brejnevni o'shanda tinchlantirish bo'lganmi yoki o'z kuchlariga haddan oshiq ishonishmi? Bu masala mavhumligicha qolib kelmoqda. Keyinchalik Brejnevning jiyani Lyubov Brejneva o'z istaliklarida Afg'on urushi boshlanganidan so'ng biroz vaqt o'tib, tog'asining har kuni kechki payt Dmitriy Ustinovga qo'ng'iroq qilib, Dima, bu urush qachon tugaydi? Sen urush uzoq davom etmaydi degan eding. Ammo jin ursin, bu urushingni oxiri ko'rinmayapti-ku. Axir u yerda bolalarimiz halok bo'lishyapti, deb gapirganlari haqida eslab o'tgan. Afg'onistondagi urushda SSR harbiylariga qarshi kurashayotgan tomonlarni G'arb davlatlari, xususan AQSh har taraflama qo'llab-quvvatladi. Natijada urush cho'zilib ketadi. Dmitriy Ustinov va Yuriy Andropovga ishonib, Afg'onistonga qo'shin kiritishga rozi bo'lgan Brejnev 1982 yilda vafot etadi. Bir necha oyda bu urushni yengib chiqamiz degan Dmitriy Ustinov hamda avval KGB, so'ngra SSR rahbari bo'lgan Andropov 1984 yilda vafot etishdi. Ammo Afg'on urushi tugamadi va millionlab insonlarga ofat olib kelishda davom etaverdi. Hukumat ommaviy axborot vositalari orqali Afg'onistondagi janglarda Sovet qo'shinlarining qo'li ustun kelayotgani, g'alaba onlari yaqinligi haqida tinimsiz yolg'on ma'lumotlar beraverdi. Afg'on urushi SSR uchun katta noxushliklarni olib keldi. Birinchi navbatda SSR bu urush uchun nihoyatda katta mablag' sarfladi. Mamlakat rivoji uchun ishlatilishi lozim bo'lgan mablag' havoga sovurildi. Oqibatda mamlakat iqtisodiyotida turg'unlik yuzaga keldi. Shuningdek, bu urushda ko'plab harbiylar, shu jumladan Afg'onistonda turli ishlar yuzasidan xizmatda yurgan fuqarolar halok bo'lishdi. Brejnev hukmronligi davrida 1970 yillardan boshlab ancha iliq SSR AQSh munosabatlari eng yomon holatga keldi. AQSh boshchiligidagi G'arb davlatlari Afg'on urushi tufayli SSRga qarshi iqtisodiy sanksiyalar joriy etdi va SSRdan neft va gaz sotib olmay qo'ydi. Buning natijasida mamlakat iqtisodiyoti juda katta zarar ko'ra boshladi. Harbiy xizmatga sog'lom ketgan bolasining nogiron bo'lib yoki tobutda jasadi kelishi odamlarga aks ta'sir ko'rsata boshladi va SSRning o'zida ham bu urushga qarshi norozilik kuchayib boraverdi. SSRning Afg'onistonga qo'shin kiritishiga AQSh boshliq G'arb davlatlari boshdanoq qarshi edi. Afg'onistonda urush boshlanganidan so'ng AQSh va yana bir qator G'arb davlatlari SSRga qarshi kurashayotgan guruhlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi. Ularga qurol-yaroq, oziq-ovqat, kiyim-kechaklar yetkazib beriladi. AQSh tomonidan berilgan yordam miqdori yil sayin oshib boravergan. 1984 yilda 125 million dollar, 1987 yilda 630 million dollar miqdorida yordam berilgan. Afg'on muxolif guruhlarining vakillari o'sha paytlarda bir necha bor AQShga tashrif buyuradi. AQSh prezidenti Ronald Reagan ularni Oq uyda ham qabul qilgan. Afg'on urushi AQSh uchun yangi qurollarni sinab ko'radigan poligon vazifasini ham bajarib beradi. Bu yerda ular turli kimyoviy va boshqa qurollar sinovdan o'tkazib ko'rishadi. Odamni bepusht qiladigan kimyoviy moddalar qo'shib tayyorlangan piyodaga qarshi minalar va snaryadlar ilk bor Afg'on urushida sinab ko'rilgan. Bu haqda sobiq afg'onchilar o'z istaliklarida yozib qoldirishgan.
1985-yil 11-mart kuni Cherninkoning vafotidan so'ng SSR rahbarligi Mixail Gorbachyovga o'tdi. Brejnev va uning vorislaridan farqli o'laroq Gorbachyov vaziyatni munosib baholadi va Afg'on urushida g'alaba qozonib bo'lmasligini yaxshi anglab yetdi. U 1986-yil fevral oyida KPSSning 27-seyizida Afg'onistondan qo'shinlarni bosqichma-bosqich olib chiqish haqida bayonot berdi. Oradan yana 2 yil o'tib, 1988-yil 15-maydan boshlab Afg'onistondan qo'shinlar chiqarila boshlandi. 1989-yil 15-fevralda oxirgi qismlar Termizdagi Hayraton ko'prigidan o'tdi. Dunyoda tinchlik o'rnatilishiga qo'shgan munosib hissasi uchun Gorbachyov 1990-yilda tinchlik yo'lidagi xizmatlari uchun xalqaro Nobel mukofotini qo'lga kiritadi. SSRda Afg'on urushidan eng ko'p jabr chekkan hududlar Markaziy Osiyo respublikalari bo'ldi. Eng ko'p askar shu hududdagi ittifoqdosh respublikalardan olindi. Jumladan, O'zbekistondan 64500 nafar yigit Afg'on urushida ishtirok etgan va ulardan 1522 nafari halok bo'lgan. 2500 nafardan oshiqroq o'zbekistonlik nogiron bo'lgan. Albatta, yuqoridagi raqamlar SSR tarqab ketgunicha berilgan rasmiy ma'lumot hisoblanadi va u ancha kamaytirib ko'rsatilgan bo'lishi ehtimoli ham yo'q emas. Afg'on urushi fojialari va oqibatlari O'zbekistondagi aksariyat oilalarga kirib bordi. Kimningdir bolasi halok bo'ldi, kimningdir bolasi nogiron bo'ldi. O'shanda O'zbekistonga 200-chi yuk temir tobut har kuni kelib turgan. Afg'onistondagi 10 yillik urushda SSR harbiylari juda ko'p yo'qotishlarga uchradi. O'sha paytda SSR qurolli kuchlari harbiy texnikalari ko'pligi va qudratliligi bilan maqtanishi mumkin edi. Ammo harbiy askarlar sifati haqida bunday deb bo'lmas edi. Mamlakat armiyasida shartnoma asosida xizmat qilish tizimi yo'q va unda asosan hali go'dak suti og'zidan ketmagan yosh yigitlar xizmat qilardi. 18 yoshda harbiy xizmatga chaqirilgan yigitlar 2 yil xizmat qilib, tajribasi biroz oshganida zaxiraga bo'shatilar va o'rniga yana yosh yigitlar olinar edi. Afg'on urushida ana shu no'noq tizim pand berdi. Mutlaqo jangovar tajribasi bo'lmagan yosh yigitlarning jang maydoniga tashlanishi ularning tutday to'kilishiga va janglarda yutqazishiga sabab bo'ladi. SSR harbiylariga qarshi jang qilgan afg'onlar esa Pokistondagi lagerlarda tayyorgarlik ko'rgan va bir necha yillik jang tajribasiga ega edi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, afg'on urushida umumiy hisobda 2 million Afg'oniston harbiylari va fuqarolari halok bo'lgan. Ayrim tadqiqotchilar ma'lumotlarida halok bo'lganlar qariyb 3 million nafar bo'lgani qayd etilgan. 5 million nafar afg'onistonlik esa qochqinga aylangan. SSR tomonidan bu urushda jami 820 ming nafar harbiy qatnashgan. 1989-yilda ulardan 14 453 nafari halok bo'lgani haqida rasmiy ma'lumot berilgan. SSRning jami yo'qotishi 15031 nafar bo'lgan. Ammo tahlilchilar SSR harbiylarining Afg'on urushidagi yo'qotishlari bundan bir necha barobar ko'p bo'lganini bildirishadi. SSRning harbiy texnikalari yo'qotilishi haqidagi rasmiy ma'lumotlar ham kamaytirib ko'rsatilgani aytiladi. SSR Afg'on urushi uchun har yili 800 million dollar mablag' ajratgan. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra esa SSR bu urush uchun har yili 3 milliarddan 8.2 milliard dollargacha mablag' sarflagan. SSR qo'shinlarining Afg'onistonda olib borgan 10 yillik urushi bu mamlakat uchun og'ir asorat qoldirdi. SSR harbiylari chiqarilganidan keyin ham Afg'oniston tinchimadi. Turli guruhlar hokimiyat talashib, fuqarolar urushi boshlanib ketdi. Afg'oniston hanuz notinch bo'lib qolmoqda. Bu yurtda urush boshlanganiga ayni kunlarda 40 yildan oshdi. Bugun barcha afg'on xalqining o'zi ham unga chegaradosh davlatlar, jahon ahli Afg'onistonda tinchlik o'rnatilishini xohlayapti. Ammo hozircha bu xohishlarning amalga oshishi qiyin bo'lmoqda.
Ammo umid so'ngani yo'q va bu yurtda tinchlik o'rnatilishiga ishonuvchilar ham ko'p.